Qani, qo'lingizni oching, hayitga duo qilamiz. Ilohim, shu ulug' kun barakali olib kelsin, qo'sha-qo'sha omad kelib, gunohlarni olib ketsin. Yuzlarga kirib yuring, to'ylarni ko'rib yuring. Qasrlar qurib tashlang, yuzlarni urib tashlang. Bu ulug' kun nima niyat qilgan bo'lsangiz, yetkazsin. Balo bormi, qazo bormi, hammasini ketkazsin. Joningiz og'rib, kechalari uxlamayotgan bo'lsangiz, hammamiz so'raymiz, dardu g'amingiz ketkazsin. Gar Allohdan farzand so'rab niyat qilayotgan bo'lsangiz, etingiz to'la farzand bo'lsin, chindan niyatlar qilsangiz, xo'p. Shu bugun niyat qiling, solih hasal qizlar, Malibu va Onixdek baquvvatgina o'g'illar. Mana ko'ra, shu yillari maqsadlaringizga yetasiz. Keyin katta bo'lganda mashinalar olib berasiz. Qattaligini bilasiz, biza salon kelasiz. Shu yil uylanmaganlarga yaxshi qizlar uchrasin. Oqili dono bo'lsin, barakala yetkazsin. Captiva'dek go'zalgina, Cobaltdek kam xarajat, pullaringiz tejaydigan va Trackerdek baquvvat. Qizlarimiz omon bo'lsin, boshi bo'lsin tilladan. Malibusi bor yigitlar saflanib tursin eshikdan. Ota-ona shu yillari baxt kamolingiz ko'rsin.